4-5 marta hozir bular benzinsiz datchikni alishtirilgan. Bakda benzin 49 litr ko'rsatyapti. Lekin o'zi benzini kam ekan, ko'chada o'chib qotgan ekanlar. Hozir buni aybini qidiryapmiz. Hozir bu yerda kompyuterda ham 49 litr ko'rsatyapti. Tak, hozir bitta ochib tekshirib ko'ramiz. Qayerdadir massaga o'tirib qolganga o'xshayapti. Benzin datchikning simi. Hop. Boshqa datchik qo'yib qo'yishdi, Nexus 3 datchigini. Bularda mana tagida simi bo'ladi. Mana tepa qismi qorayib ketgan. Hozir bitta boshqa datchik qo'yib tekshirib ko'ramiz. Yo'q zajgani. Sekin ko'taramiz. Keyin mana ko'targan, men tabloga qarab turaman. 31 litr, 31.5. Hop. Ko'tarchi? Polniy bakmi? Mana 57, 58. Hop, en sekin tushirguncha bu xudo xolisa kompyuterda cho'tki ishlayapti. Tushiraversak ham. Benzin datchik tabloda ham. Yarimga tushir. Yarim ushlab turibsan-a? 32.8. Sekin tushir endi. Bo'ldi, zo'r ishlayapti. Eng minimalliga tushirgan? Eng oxiri mana. Benzin chirog'i yondi. Bu yoqda 5.4 litr.